Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Mace Rahmetullah'ın sünnelerden dersimiz devam ediyor. Bugün 9. Mart 2020 yıl. İman babını okuyabımız. İslatı otamız biz hali kitabda mukaddimesi demiz. Hali hem kitabda mukaddimesi demiz. İman babı şundan. Mutken derste Cebrail aleyhisselam, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kelip din talimini o'rgatganliklari hadisini o'qidik. Bugun yana shu hadis takrorlanyapti. Ba'zi o'zgarishlar bor, shuning uchun o'qib o'tamiz. 64-chi hadis Abu Hurra radhiyallohu anhudan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun odamlarga boriz bo'lib, ya'ni chiqib o'tirgandilar. Bir odam keldi, aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi. Endi qarang dedi. "Ya Muhammad" demadi mana. O'tgan rivoyatda "Ya Muhammad" degandi sallallohu alayhi vasallam. Bu yerda "Ya Rasululloh" dedi. Bu qissa aslida bitta bo'lgan. Endi aslida eng sahih rivoyatda o'sha "Ya Muhammad" degan Jabrol alayhissalom. İmam Buhari'de hem Müslüm'de hem kigen rivayet için ya Muhammed deyip kigen. Bu ya Resulullah degen rivayet bulsa o ravilerde uzgartırışıdan bu. Kısa uzun bir mertte bugün çünkü. Raviler yani o şirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hürmet itibarından kısa'nı ya Muhammed demez ya Resulullah deyip rivayet kılışken. İman ne demedir surada? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a, melaikelerge, kitaplarge, rasullerge, Allah'a uluqışke ve qayta tirilishga imom keltirishing dedilar. Aytdiki, "Ya Rasululloh, islom nima?" dedi. "Allohga ibodat qilishing, unga biror narsani sherik qilmasliging, namozni, farz namozlarni qoim qilishliging va farz zakotni ado qilishliging, ro'zani, Ramazonni tutishliging." Haligi odam aytdiki, "Ya Rasululloh, ihson nima?" dedi. "Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing, unday bo'la olmasang, usini ko'rib turgandek ibodat qilishliging." U odam aytdiki, "Ya Rasululloh, qiyomat qachon?" dedi. "So'ralingan zot so'rovchidan da biluvchi emas," dedilar. "Lekin men senga uning alomatlarini aytaman," dedilar. "Agar churi o'zining hoja ayolini tug'sa, ana shu qiyomatning alomatlaridan. Agar qo'y boqarlar, cho'pon boshlar ya'ni binoda kimuzarlik o'ynashsa, ana shu ham qiyomatning alomatlaridan," deganlar. Qiyomatning ilmi Allohdan boshqa hech kim bilmaydigan 5 ilmning biridir, deganlar. Ya'ni mana oyatda keladi, 5 narsa bor, uni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Sunga rasulullohga mana shu oyat tilovat qilganlar mana. Innalloha indahu ilmus sa'a. Qiyomat soatining ilmi Allohning huzuridagina xolos. Va yunazzilul g'ays, yomg'ir qachon yog'ishligini Alloh biladi. Bugungi kundagi axborot teskari emas. Axborot yomg'ir o'shga kelgandan keyin biladi. Hozir yomg'ir o'shga kelishligidan avval deyilyapti. Va ya'lamu ma fil arham, bachadondagi narsalarni biladi. Bu ham xuddi shunday. Bugungi kunda apparatlar bilan bolani bilishlik menga zit emas. Ya'lamu man fil arham demagan, ma fil arham degan. Bachadondagi kishilarni biladi emas, narsalarni biladi Alloh. Bugungi kunda texnologiya bilan bachadondagi narsa kishiga aylangandan keyin bilishyapti. Narsa holatda bilmayapti uni. Narsa holatda hech kim bilmaydi uni. Nutfani erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi. Va biror jon ertaga nima kasb qilishini bilmaydi. Va biror jon qaysi yerda o'lishligini bilmaydi. Alloh alimul xabirdir. Mana shu 5 ta narsani biriga kiradi qiyomat qachonligi deganlar. Kinga hadis 65-ci hadis. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Al-iman ma'rifatun bil qalb va qawlun bil lisan va amalun bil arkan." İman qalbdagi ma'rifat, ya'ni qalbda Allohni tanish va tildagi so'z, ya'ni la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb guvohlik berish va a'zolardagi amal dur deganlar. A'zolar bilan amal qilishlikdir. Mana bu ochiq Ahli sunna val jamoa aqidasiga dalilki iymon amaldir. Garchi masalan Abu Hanifa rahimahulloh aqidasida amal iymondan emas degan bo'lsalar ham Imom Buxoriy aytganlar, mingta shayxga yo'liqdim men degan. Tasavvur qilyapsizmi? Mingta shayx. Mingta shayx hammasi ko'chada qolgan mullalar emas ular. Katta-katta ana shu muhaddislar, olimlar, katta-katta imomlar bular Abu Hanifa rahimahullohga o'xshagan. Mingta shayxga yo'liqdim. Hammalari iymon so'z va amal ziyoda va noqis bo'ladi dirdilar deganlar Imom Buxoriy. Ayni siz mingta shayxga ergashasizmi? Bitta Abu Hanifa rahimahulloh o'sha gaplarga ergashasizmi? Iymon amal emas degan gapga. Ha? Kimga ergashasiz? Ha, mingta shayxni men o'zim shayxim deganmi? Yo'q, Imom Buxoriy aytayapti. Imom Buxoriyni shayxi ular. Ha? Ali radhiyallohu anhu aytayaptilar mana. Bundan ochiq dalil bo'ladimi? Iymon qalbda tanish, tilda so'z va a'zolarda amal. Qalbim toza deyish bilan mumkin qolmaydi odam. Tilga chiqish kerak o'sha qalbingni tozaligi.
a'zolaringni ko'rinishi kerak o'sha qalbingni tozaligi. Bugungi kunda ashulachilar ham, otarchilar ham qarasangiz, tilidan fahsh tushmaydi. Usta kiyib yurgan kiyimini qarasangiz, fahshdan boshqa narsa emas, kiyingan yalang'och, mayitda bo'lish kerak, mayitda deb qalbini ko'rsatadi. Mana qayda bo'lish kerak? Ha, qalbda bo'lish kerak, to'g'ri, lekin tilga ham, a'zoga ham chiqish kerak o'sha narsa. Abu Silt Salt aytgan ekanlar, Rawi Abu Salt. Agar ana shu isnod majnunga o'qib berilganda edi, tuzalib ketar degan ekanlar. Nima degani bu? Isnod ya'ni hadisning rivoyati, sanadi. Majnunga o'qib berilsa tuzalib ketar degani, ya'ni hadis qarasangiz, Abu Salt kimdan rivoyat qilgan? Ali ibn Musa ar-Rido, ahli baytdan bu kishi. U kishi otalaridan, Ridodan. U kishi Ja'far ibn Muhammaddan, ahli baytdan bu kishi ham. U kishi ham otasi Muhammaddan, ahli bayt otasi ham. U kishi Ali ibn Husayndan, ahli baytdan kishi ham. U kishi otasi Husayndan, ahli baytdan kishi ham. Husayn esa Ali radhiyallohu anhu'dan, ahli baytdan kishi ham. Ali radhiyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan. Ahli bayt silsilasi jamlangan bir rivoyatda. Jinniga o'qib berilsa ham tuzalib ketar degani, ya'ni shunaqangi sharafli zotlardan kelyapti bu hadis demoqchi. Ahli baytdan. Mana shiyalarga o'qisangiz tuzalish kerak deb hammasi shiyalar imomlaridan kelyapti. Sahih isnod bilan kelyapti demoqchi. Ahli baytdan kelyapti. Jinniga o'qib bersang tuzalib ketardi, lekin mutaassiblar tuzalmaydi. Mutaassiblar tuzalmaydi. 66-chi rivoyat. Anas ibn Malikdan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi aw qala li jarihi ma yuhibbu li nafsihi. Birortalaring iymon keltirgan bo'lmaydi, hattoki birodariga yoki bir rivoyatda qo'shniga deyilgan ekan. Qo'shnisiga o'ziga yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmaguncha. Endi mana shunaqa hadislarni o'qir ekanmiz, o'shanday qilmaguncha mu'min bo'lmaydi degani bildirmaydiki, shuni o'zini qilish bilan endi komil mu'min bo'lib qoladi degan narsani. Odamlar hozir mana shunaqa tushunar ekanda, ya'ni masalan, birodaringni yaxshi ko'rmaguningcha mu'min bo'lmaysan desangiz, ha, demak, birodaringni yaxshi ko'rsangiz bo'ldi ekan, shu bilan mu'min qolar ekansiz. Boshqa hech narsa qilmasangiz ham. Keladi-da keyin o'zini taqqoslaydi. Masalan, bitta namozxon odam bor, lekin qizg'anchiq. Birodariga ravo ko'rmaydi. Bitta namoz bor, lekin sahih. Qarasangiz birodariga ravo ko'radi. Birdaniga ana shu hadisni eshitib qolsa ko'rdingmi deydi. Namozxon bo'lganing bilan sen deydi, birodaringga ravo ko'rmaydigan qizg'anchiqsan, mu'min emassan, mana Rasululloh aytganlar deydi. Men mu'minman deydi. Benamoz bo'lsam ham deydi. Nimaga desa, chunki men yaxshi ko'rayapman men birodarimga deydi. Ana shunaqa noto'g'ri tushunadi hadisni. Biz aytayapmizki, hadisdan maqsad birodaringga yaxshi ko'rganing, yaxshi ko'rmaguningcha mu'min bo'lmaysan degani. Ya'ni qolgan narsalarni qilib qo'ygan bo'lsang ham, ana shu joyi qolib ketgan bo'lsa, iymoning komil bo'lmaydi degani. Lekin bu bildirmaydiki, qolgan hech ishni qilmada bitta mana shu ishni qilgin, bo'ldi, shu bilan mumkin ketasan degan narsani bildirmaydi bu. Ana shunaqa rivoyatlarni mullalar odamlarga tushuntirib bermaganligini kasrini tortyapti bugun. Mana otarchilar chiqyapti-da mullalarga qarab, "Ey, bitta fohisha, ha, bir itni sug'orib jannatga kirib ketgan ekan" deyapti. Ha, rost, itni sug'orib jannatga kirib ketgan. Rostdan ham fohisha itni sug'orib jannatga kirib ketgan, lekin iymon bo'lgan o'sha fohishada. Boshqa amallari bo'lgan. Hech narsani qilmada jannatga kirib ketaveradi degani emas bu. Ya'ni bir fazilatga bitta mukofot va'da qilingan bo'lsa, bu bildirmaydi u odam endi boshqa ishni qilmagan degan narsani. Hadisda aytdimi, boshqa hech narsa qilmagan o'sha ayol degan joyini? Yo'q. Ha, fohishalik gunohini Alloh yuvib yuboryapti itni sug'organidan. Demak, yuvib yuborganligi dalilki iymoni bor u ayolni. Fohisha bo'lsa ham. Mana bu narsani tushuntirish kerak odamlarga. Bitta o'sha fazilatni qilsang bo'ldi, shu bilan iymon bo'lib qoladi degani emas bu, ya'ni. Xullas, bu hadisni bobimizga tegishlik joyi birodariga inson o'zi yaxshi ko'rganini ravo ko'rishligi iymondan ekan, demak mana. 67-chi hadis. Anas ibn Malikdan bu ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va validihi wan-nasi ajma'in." Birortalaring mu'min bo'lmaydi, hattoki men unga bolasidan, otasidan, jamiki odamlardan suyukli bo'lmaguncha deganlar. Bolasidan, otasidan, jamiki odamlardan. Buni hamma aytaveradi, aytdik-ku hali yurakchani ichiga Muhammad deb yozib olib sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohni sevaman men deb yozib olib, uni hamma qilaveradi bu gapni. Bu amalga kelganda ko'rinadi. Ya'ni mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'kilinyaptilar hozir. Haqoratlanyaptilar.
Şu Rasululloh sallamni haqoratlagan odamga biror narsa qilyapsizmi? Yo'q, bolangizni o'ylayapsiz. Ha, bir narsa qilsam bolam nima bo'ladi hozir deyapsiz. Otangizni o'ylayapsiz, otam nima bo'ladi bir narsa qilsam? Xotiningizni o'ylayapsiz, xotinim nima bo'ladi? Rasulullohga hozir sukkanga bir narsa qilsam. Demek, lof urmang. U otangizdan da, bolangizdan da, butun odamlardan da yaxshi ko'rmaysiz Rasulullohni. Yaxshi ko'rmaysiz. Yaxshi ko'rsangiz soqolga bunchalik nafrat qilmasiz Rasulullohning sunnatiga maymunga o'xshab soqol o'stirib yursan deb. Yaxshi ko'rsangiz onalarimizni bunaqangi hijobiga nafrat qilmasiz, rudopaga o'xshab uranib yuribsan deb. Yaxshi ko'rmaysiz demak. U yurakchaga chizib olish bilan bo'lmaydi Rasulullohni yaxshi ko'rishlik. Sunnatiga ergashish bilan bo'ladi. Qul in kuntum tuhibbunalloh fattabi'uni yuhibbukumulloh. Allohni yaxshi ko'rish Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashish bilan bo'lar ekan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rish batariqalo o'kishiga ergashish bilan bo'ladi. Voy sevaman sizni ya Rasululloh deb yig'lab yuborish bilan bo'lmaydi. Ha? Qayerda bitta jun tovasa, qo'pol bo'lsa ham, upib yalab shuni choy qilib ichish bilan Rasulullohni yaxshi ko'rish bo'lmaydi u. Ergash shu darajada yaxshi ko'rar ekansan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni, ergash qani. Amal qil sunnatlariga. Odamlar ikigidan kelmaydi masalan. Havoi nafs bo'lgan shunaqa. Oson u choy qilib ichish Rasulullohning junlarini. Undan osoni bormi? Oson u narsa. Amal qil qani ko'raylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni u junlarini choy qilib ichar ekansan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam pushtlaridan bo'lgan Fatima onamizga aytganlar: "Ey Fatima, amal qil. Amalingsiz menga Alloh taolda senga foyda bera olmayman" deganlar. Rasulullohning pushtlaridan bo'lgan, ha sen choy qilib ichyapsan ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Rasulullohning pushtlaridan bo'lgan qizlariga aytganlar. "I'mali" deganlar. "Amal qil. Men sochimni choy qilib ich, jannatga kirib ketasan" demaganlar. Mayli, tabarruk qilamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tuklari bu joiz. Hadislarda, ha, Ummu Salama, Ummu Sulaym rivoyatlarida kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tuklarini asrab yurganliklari, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam umrada sochlarini olganlarida sahobalarga taqsimlab berganlar. Tuklarini sahobalar tabarruk qilib taqsimlab olishgan. Uni biz inkor qilayotganimiz yo'q, tabarruk qilamiz. Lekin oson yo'l bilan sen o'zingcha Rasulullohni yaxshi ko'rishlikni qoyillatgandek qilib ko'rsatma deyapmiz. Osoni u. Tuklarni olib olib boshga ko'tarib yurish, kosalarni olib olib boshga ko'tarib yurish. Ha, amalda ko'rinadi bu narsa. Gohida to'g'ri kelib qoladi. Qani, bolingdan, otangdan, jamiki odamlardan, vataningdan, kasbingdan, o'qishingdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amrlarini deb ayrilishingga to'g'ri keladi. Qila olasanmi yo'qmi? Ana shunda ko'rinadi. Rasululloh sollallohu shu narsalarni hammasidan yaxshi ko'rishliging. Sahoba bizga o'xshagan unaqangi lof uruvchi bo'lmagan. Umar radhiyallohu anhu shuning uchun shu hadisni eshitgan paytlarida "Ya Rasululloh, men hammadan sizni yaxshi ko'raman" deya olmayman deganlar. Masalan, ota-onadan yoki nafsimdan deganlar Umar radhiyallohu anhu. "Hammadan yaxshi ko'raman sizni, lekin nafsimdan ham deya olmayman" deganlar. Ya'ni jon shirin. Ha, katta gapiraverasiz, lekin aytyapmiz-ku mana, boshqa bitta muammo kelganda bilinadi. Rasulullohni deb muammo kelsin sizga. Ana shuni tan olgan sahobalar. Rasululloh aytganlarki, "Yo'q, ey Umar, shu nafsingdan ham yaxshi ko'rmaguningcha mu'min bo'lmaysan" deganlar. Umar radhiyallohu anhu shunda keyin qaror qilib, "Xo'p, nafsimdan ham sizni yaxshi ko'rdim ya Rasululloh" deganlar. Savol tug'iladi. "A qanday qilib? Hozirgina nafsidan yaxshi ko'rmay turgandilar, endi yaxshi ko'rib qoldilar nafslaridan ham." U yasalaydigan narsami muhabbat? Yo'q, bu yerda ana shu gap bor. Ya'ni endi qaror qildimki, nafsim hattoki qurbon bo'lib ketishlikka to'g'ri kelsa ham, qiymalanib ketishga to'g'ri kelsa ham sizni ustun ko'raman. Shunga qaror qildim" degandan keyin "Al-ana ya Umar" deganlar. "Endi musulmon bo'lding ey Umar" deganlar. Iymoning komil bo'ldi, ya'ni musulmondilar undan avvalam. Ko'rasizmi? Ha, bugungi kunda ishidan voz kecha olmaydi Rasulullohning sunnati deb. Kasbidan, o'qishidan voz kecha olmaydi. Qanaqa qilib Rasulullohni yaxshi ko'rgan bo'ladi odam? Keyin yana shuni bilib olaylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rish, u kishini qiyofalarini shu tushda bir ko'rsammidi deyish bilan ham bo'lmaydi u. Mayli, istaymiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rishlikni. Lekin amal deyapmiz biz. Kallani ochibroq eshitish kerak shu gaplarni eshitayotgan odamlar. Bu narsalarni biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishlikka zid deyotganimiz yo'q. Masalan, odam ko'rishni istashlik Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni, ha? Va u kishi bilan birga bo'lishni istashlik, bu iymon bu, buni inkor qilmaymiz biz. Lekin u kishiga muhabbat shu bilangina ifoda bo'ladi emas. Amal qil, amal bilan ifoda bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hozir kimdir tushida ko'rayotgan bo'lsa, ha, Abu Lahablar ungida ko'rgan. Bundan hech narsa o'zgarib qolmagan. U iymon kuchliligiga dalil bo'lmaydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tushda ko'rish.
Allohga bir mahbub odam ekanligiga dalil bo'lmaydi u. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zida podshohlarning uchiga kirganlar. Podshohlarda u kishining qabrlari o'g'irlab ketilmoqchi bo'lgan paytda. O'zi bir narsani tushunib olaylik. O'rni kelganligi uchun aytib o'tayapman. Kim tushi bilan iymoni kuchaytirilishligiga muhtoj bo'ladi? Shuni bilib oling. Kim, yana takror aytayapman, tushi bilan iymoni kuchaytirilishiga muhtoj bo'ladi? Agarda ilm bilan, Qur'on sunnat bilan iymon ololmayotgan odam bo'lsa. Shuning uchun ham ulamolar ko'p tush ko'rmaydi. Shuni bilib oling. Bu ajib tuyulishligi mumkin kimgadir. Bu voqelikdan o'tgan narsa. Ulamolar ko'p tush ko'rmaydi. Nimaga? Chunki ulamolar Qur'on sunnatdan oladi. O'sha tushdan olinishi kerak bo'lgan vahiydi. Kim ko'p tush ko'radi va kim o'sha iymoni ziyoda bo'lishligiga faqat tushiga muhtoj bo'ladi? Qur'on sunnatdan ololmayotgan odam. Lekin odamlar bechoralar o'ylaydiki, men juda katta bir avliyoman deb o'ylaydi. Tush ko'raversa fazilatli. Chunki mana shunaqangi tushlarimga kiryapti meni deydi. Ha, ulamolar Qur'ondan oladi. Tushga qarab qolmagan ularni kuni. Buni tush ta'bir ilmida hamma biladi bu narsani. Qancha insonning iymoni, masalan, ilmi, Qur'on sunnatdan basirati kuchaysa, tushga shunchalik ehtiyoji kamayadi. Kimdir aytishi mumkin, payg'ambarlar tush ko'rardi-ku, tush ko'rardi, to'g'ri. Lekin o'z navbatida tushdan vahiysi ko'p edi ular. Faqat tush bo'lib qolmagan ularning hayoti. Payg'ambarlar hayoti ya'ni. Xo'p, bunga bitta dalil buni qarang. Ibrohim alayhissalomga tushlarida o'g'illari so'yilishligi ko'rsatildi, to'g'rimi? Ha? Buni Ibrohim alayhissalom vahiy deb qabul qildilar. Uyg'ondilarda ya buna ya inni arofil manam inni azbahuk fanzur ma'za taro dedilar. Bolam, men seni tushimda so'yapman. Suyishim kerak dedilar ya'ni. Xo'p, shu vahiy ekan. Ibrohim alayhissalomga Alloh o'ngilarida ham vahiy qilarmidi? O'ngilarida ham vahiy qilardi. Nimaga o'ngilarida vahiy qilmay, tushlarida vahiy qilgan? O'g'lini so'yishligidi. Chunki tush vahiysi o'ng vahiysidan, ya'ni mana bu Qur'on sunnat vahiysidan. Ibrohim alayhissalomda endi Qur'on sunnat bo'lmasa ham o'zlarining vahiylari ya'ni. O'shandan zaifroq tush vahiysi. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni komil imtihon qilgan. Kuchli vahiy bilan emas, kuchsiz vahiy bilan sinaylikchi qani amal qiladimi? Endiki kuchsiz vahiy bilan, ya'niki tush. Tush kuchsiz vahiy deyiladi. Kuchsiz vahiy bilanki u kishi o'g'lini so'yishga tayyor. Agar kuchli vahiy o'ngida vahiy tushsa nima bo'lardi endi, tasavvur qilavering. Shundoq pichoqni olib kelib, "Ey o'g'lim, nima deysan?" deb o'tirmay so'yib yuborardilar-da. Alloh bu yerda Ibrohim alayhissalomning taslimini, kuchini ko'rsatgan. Tushunyapsizmi? Ya'ni kuchsiz vahiy tush bilanki ko'rsatilinyapti, u kishi amalga tayyorlar. Endi kuchli vahiy bilan qilinsa nimalar bo'lar ekan hali? Xullas, mana shu dalilki deyapman. Tush kuchsiz vahiy, ilm manbai. Kuchlik ilm, undagi ilm, Qur'on sunnatdan basirat bilan ko'ra olish. Qur'on sunnatdan basirati kuchaygan odamga tush unaqangi darajada ehtiyoji bo'lmaydi uni ya'ni. Keyingisi 68-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Vallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum afshus salama bainakum." Nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, jannatga kirmaysizlar hattoki iymon keltirmagunlaringa qadar. Iymon keltira olmaysizlar hattoki bir-birlaringni yaxshi ko'rmagunlaringa qadar. Men bir narsaga sizlarni yo'llaymi? Agar uni qilsanglar bir-birlaringni yaxshi ko'rasizlar deganlar. Uki o'rtalaringda salomni yoyinglar. Ko'yapsizmi? Masalalar qanaqangi bir-biriga bog'liqligini, muammolar bir-biriga bog'liqligini, jannatga kirish iymonga qarab qolgan. Iymon esa bir-birini yaxshi ko'rishga qarab qolgan, bir-birini yaxshi ko'rish esa hayotda bir-biri bilan muomalaga qarab qolgan. Masalani tagidan qanaqa isloq qilish kerak qarang. Masalani tagidan qanaqa isloq qilish kerak. Shuning uchun mohir tabib nima qiladi? Mohir tabib. Masalan, tish doktorga bordingiz, tasavvur qiling. Agar tish doktor mohir bo'lsa, mana tishim og'riyapti deb ko'rsatsangiz, shu tishingizni kavlayormaydi, og'riyapti ekan shu deb.
Mahir tish doktori bo'lsa biladiki, bu tish og'rigan yo'q aslida. U boshqa joydan tomirdan kelgan bo'ladi tish og'rig'i. Ana shu joydan og'riyapti deydi. Ha? Yoki masalan, ko'zingiz gohida zireniz pasaygan bo'lsa, doktorga borsangiz faqat ko'zingizni davolay olmaydi. Ehtimol asabdan deydi, bu tepadan keladi, muammo boshqa joydan keladi deydi. Yurak og'riyotgan bo'lsa, har doim muammo yurakda bo'lmaydi. Gohida bir joyda bir narsa tiqilib yotgan bo'ladi. Yurak o'shandan bosimga uchrayotgan bo'ladi, og'riyotgan bo'ladi. Yurakni ochib olib, kovlavergan bilan yurak tuzalmaydi. O'sha joydagi tiqilib yotgan bir narsani tuzatish kerak. Ana shuni tuzatsangiz, ana shunda tuzaladi. Yaqinda mana eshitayotgan bo'lsalar kerak, ehtimol bir birodar shuni aytdi. Yuragim og'riyapti ekan dedilar, adashmasam. Shuni boshqa joydan ochib, kesib davolayapsiz ekan deyapti. Menga aytayapti, ya'ni men ajablanayapman. Yuragim bu yoqda bo'lsa, nimaga bu yoqda ochyapsiz? Bu narsa nimadan dalil? Mana shunaqa davolanish kerakligidan dalil. Ya'ni muammo har doim ham o'sha muammo o'sha yerda bo'lmaydi, siz o'ylagan joyda. Muammo boshqa joyda ildizotgan bo'ladi. Uni boshqa joydan davolash kerak bo'ladi. Yurak og'risa har doim ham ayb yurakda emas. Boshqa joydan u yurakka og'riq berayotgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha muammoni demak, qarang hozir mana Rasululloh qanaqangi isloq qilganlar. Jannatga kira olishni tomiri muomalada yotyapti, qarang. Oddiy odamlar o'rtasidagi muomalada. Mo'min mo'minga qovoq hisob yurmaydi. To'yin teskari kiyib olib, arazlab hajr qilib yurmaydi mo'min mo'minni. Bu narsa chunki uzilishligi, muhabbat uzilishligiga olib keladi. Muhabbat uzilishligi iymoniy valo uzilishligiga olib keladi. Iymoniy valo uzilishligi esa odam kim borib kofirlikka olib keladi. Chunki Rasululloh avsaqul ural iymon al-hubbu fillah wal bughdhu fillah deganlar. Iymon aloqalarining eng mustahkami Alloh yo'lida yaxshi ko'rishib, Alloh yo'lida yomon ko'rishish valo. Aks holda kompas chaparilib ketadi. Mana salomlarga o'xshab. Valo yo'qligidan yahudiyni, nasoniyni birodarim deydi, vahobiyni deb buni yomon ko'radi mana. Birodarini. Vahobiy bo'lsa ham birodarida uni. Muammoni ana shunday tagidan isloh qilganlar Rasululloh sizlarni bir narsa gullab qo'yaymi? Agar shuni qilsanglar, yaxshi ko'rishasizlar dedilar. Uki o'rtalaringni salomni yoyinglar. Boshqa bir rivoyatda kelgan, tanigan va tanimaganlaringga salom beringlar. Musulmon jamiyati ichida yashasak, faqat taniganimizga emas, tanigan, tanimagan hammamizga salom beramiz. Hozir masjidga kiryapti odamlar, mana shu mullalarni kasofatdan qarang. Masjidga kiryapti. Masjidda bitta odam shunaqangi qo'lini ko'tarib namoz o'qisa, ominni jahri aytib qo'ysa, salom bermay o'tib ketadi o'sha odamga. Shunday qovoq solib bo'zarib o'tib ketadi. Salom bermay o'tib ketadi. Ana bu narsa iymon yo'qolishiga olib keladi odamlar o'rtasidan. Hattoki ba'zida shu darajaga o'yapti-ki, bitta musulmon bilan ko'rsangiz, hanafiymisiz birdaniga birinchi savol shu bo'ladi. Ha desangiz assalomu alaykum deydi. Va turudingmisiz deydi yoki. Ha desangiz assalomu alaykum deydi. Bo'lmasam shunday ketib yuboradi, rahmat deb. Salom ham bermaydi. Kim sabab bo'lyapti ana shunaqangi mutaassiblikka? Shu mullalar sabab bo'lyapti. Tanigan, tanimagan musulmon odammi, namoz o'qiyaptimi kelib yoningda salom ber, muomala qil u bilan, yaxshi bo'l. Keyingi hadis 69-chi hadis. Abu Vail Abdullohdan. Abu Vail Abdullohdan bo'lganda odatda Abdulloh Mas'ud bo'ladilar. Abu Vail chunki ukishini shogirdi, shuni bilib olinglar. Qayda hadis o'qisanglar Abu Vail Abdullohdan deb kelsa, odatda kim bo'ladi Abdulloh? Abdulloh Mas'ud bo'ladi. Abu Vail Abdulloh Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Qala qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun. Musulmon bilan so'kishlik fosiqlikdir, u bilan urushlik kufrdir deganlar. Musulmon bilan so'kishlik fosiqlik, u bilan urushlik kufrdir. Bu narsalar hajr uchun aytilgan. Ya'ni hech kim endi uni olib hukm uchun foydalanishga haqqi yo'q. Shuni bilib oling. Tushunyapsizmi? Hajr uchun aytilgan narsadan hukmga uni ishlatishga haqqiz yo'q. Nima degani bu? Musulmon bilan urushish fosiqlik deganidan maqsad nima? Ongingizda ishlating. Maqsad hajr, hajr degan so'kishma degan, qaytarib. Bu yerda hukm qo'yish haqida gap ketilgani yo'q. Ya'ni ikkita musulmon so'kishib yotgan bo'lsa, sen fosiq bo'lding deyishga haqqiz yo'q borib. Chunki bu yerda sizga hukm o'rgatilgan yo'q. Sizga shunaqangi ishdan hajr qilinib gapirilyapti, ya'ni to'silishlik uchun. Xo'sh, shunday ikkita musulmon bor birov bilan urushib yotdi. Bu yerda ular urushmasligi uchun aytilgan bu narsa. Hukm qo'yish uchun aytilmagan. Bo'pti, siz ularga kofir bo'lding ekanlangan bir birov bilan urushib yotibsan deyishga haqqiz yo'q. Hukm qo'yish uchun aytilmagan bu narsalar. Hukm qo'yish uchun alohida hadislar, alohida oyatlar bor. Bu hajr uchun, ya'ni o'sha narsadan to'xtatish uchun aytilgan.
Mana bu musulmon bilan so'kishlik demak, fosiqlik va ular urushlik kufrdir. Nima dahli bor bu ma'nolarda endi hadislarda biz bobimizga? Biz hozir nima bobni o'qiyapmiz? Iymon bobini o'qiyapmiz. Demak, mu'min mu'minga shunaqa valosi bo'ladi. Uni so'kmaydi, urushmaydi u bilan. 70-chi hadis Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man faraqa dunya alal ikhlas lillahi wahdahu wa ibadatihi la sharika lah va iqomis solati va itoiz zakat mata wallohu anhu radin." Wallohu wallohi emas. Wallohu anhu radin. Kimiki dunyodan Allohni yolg'iz o'ziga ixlos qilib o'tsa, ya'ni shirik qilmay Allohni, Allohga birovni ixlos qilib Allohni yolg'iz o'ziga va uning o'zigagina ibodat qilib, unga shirik qilmay o'lsa dunyodan. Namozni qoyim qilib o'lsa, zakotni ado qilib o'lsa, Alloh undan rozi bo'lgan holda o'ladi. Ya'ni sodda qilib aytganda islomning 5 ta rukuni aytilinyapti-da. Endi haj aytilmaganining sababi haj hammaga farz bo'lavermaydi birinchidan. Ikkinchidan hali o'zi unda haj farz bo'lmagan bo'lishi mumkin. Endi hajga qodir bo'lsa albatta haj ham qo'shiladi, qodir bo'lsa kerak emas u. Shunga farz emas ya'ni. Shunday qilib mana islom arkonlarini inson ixlos bilan ado qilib o'lsa, u Alloh undan rozi bo'lgan holda o'lgan bo'ladi degan rivoyatni keltirgandan keyin Anas aytgan ekanlar, qarang. Hozir ham odamlar shu rivoyatni eshitsa, bo'ldi-da mana deydi. Namoz o'qiyapsanmi? Ha. Biroq sen butki sig'ing degan yo'qmi deydi? Ha. Ro'zangni tutyapsanmi deydi? Ha deysiz. Zakotni beryapsanmi deydi? Ha deysiz. Bo'ldi-da mana shunda yashab o't, Alloh sendan rozi bo'lar ekan, buncha to'polon qilasan deydi. Qarang, nimaga to'polon qilamiz? Anas radhiyallohu anhu shu hadisni rivoyat qilib turib aytganlarki, bu Allohning dini edi, to'g'ri. Payg'ambarlar olib kelgan din shu edi. Va payg'ambarlar robbilaridan yetkizgan din shu edi, to'g'ri. Qachon? Qobla harjil ahadisi va ixtilofil ahva. Har xil gap so'zlar qo'zg'alib, bid'atlar, ixtiloflar chiqishligidan avval edi bu gap. Ya'ni nima demoqchilar? Bugungi kunda qarang. Rofizi bitta shiyani olib keling. Yolg'iz Allohga ibodat qilyaptimi? Ha deydi. Namoz o'qiyaptimi? Ha. Zakot beryaptimi? Ha deydi. Bo'ldi, endi shu ham Alloh rozimi undan? A bu zalolatda bu yangicha firqalar chiqib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda aytganlarida odamlarda mana qanday mubtadi firqalar yo'q edi. Shuning uchun kim shu ishni qilsa, tabiiyki aqidasi salomat odamlarga aytganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu gapni. Ha? Ana shunda shu ishni qilgani bilan Alloh rostdan undan rozi bo'lardi. Ha endi bu ishlarni qilib turib Anas aytyaptilar, men emas, Anas. Hozir shunaqangi ixtiloful ahvo kelib chiqdi, ya'ni har xil toifalar ixtilofli va harjul ahadis degani fitnali gaplar kelib chiqdi, qo'zg'aldi. Bu ishlarni qilganing foyda bermay qoladi endi senga, deyaptilar. Namoz o'qiganing, roza tutganing, haj qilganing. Aytyapmiz masalan, rofizi shiyaga foyda beradimi endi shu? Foyda bermaydi. Abu Bakrni so'kkandan keyin, Oysha radhiyallohu anhoni so'kkandan keyin foyda bermaydi unga. Namoz o'qigani ham, yolg'iz Allohga sig'inayapman degani ham, ha? Zakot bergani ham foyda bermaydi. Yoki mana xavorij yolg'iz Allohga ibodat qiladi, to'g'rimi? Xavorijdan da bu yolg'iz Allohga ibodat qilaman degan odam yo'q. Namozni o'qiydi, zakotni o'qiydi. Foyda beradimi? Alloh rozimi endi undan? Foyda bermaydi. Ba'zi ulamolar abadul abad jahannamda degan ularni, kofir degan ularni. Ba'zi ulamolar xo'p, fosiq musulmon degan ularni, bir kun chiqib ketadi jahannamdan degan. Nima bo'lganda ham Alloh rozi bo'lmaydi o'lgan zahot undan. Qadaringlardan Alloh rozimi? Yolg'iz Allohga ibodat qiladi ular ham, namoz o'qiydi. Allohga birovni shirik qilmaydi, roza tutadi. Yo'q. Jahmiylardan Alloh rozimi? Mu'tazililardan Alloh rozimi? Ha? Mana shunga o'xshagan toifalar chiqishidan avval aytilgan bu hadis, deyaptilar. Anas radhiyallohu anhu. Bo'ldi-da deydi, bo'lmaydi hozir. Chunki shu namozlarni o'qib, ro'zalarni tutib, zakotlarni berib yurgan bilan odam navzubillah bir ixtiloflik ahvoda yurgan bo'lishi mumkin, ya'ni bir firqada. Hammasi havoga ketadi keyin qilgan u amallari. Alloh mendan rozi deb o'ylaydi o'zini. Ana so'zlar mana shu narsadan ogohlantiryapti mana. Ko'rasizmi, qay darajada hadisni tushunish muhim mana. Buning tasdig'i eng oxirgi tushgan Allohning oyatida mana. Oxirgi tushgan suralardan biri bu, eng oxirgisi emas aslida. Tavba surasi eng oxirgi suralardan deyiladi. Alloh taolo Tavba surasida aytgan mana, kim mu'min bo'ladi? Fa in tabu qala khul awsani va ibadatuha va aqamu ssalata va atu zakata. Va qala fi ayatin ukhra fa in tabu va aqamu ssalata va atu zakata fa ikhwanukum fid din. Buning tasdig'i deganda nima nazarda tutyaptilar? Anas radhiyallohu anhu.
Yuqorida Rasululloh sallam kim namoz o'qisa, Allohga shirik qilmay, roza tutsa, zakot bersa, roza tutsa degan yo'q ekan, zakot bersa, uchta narsa keldi qisqasi. Tavhid, namoz va zakot. Tavhid, namoz va zakot keldi. Shu hadisning ayni tasdig'i Tavba surasida ham bor deyapti. Anas radhiyallohu anhu aytibdilar. Eng oxirgi tushgan suralardan biri. Masalan, Alloh oyatda aytdi, agar ular tavba qilsa dedi, bu nimani o'zsiga oladi? Tavba qilsa degan tavhidga kirsa degani, but salamlarda ibodatini tark qilib yolg'iz Allohga ibodat qilsa. Namozini qoyim qilsa va zakotini ado qilsa dedi. Tavba surasining 5-chi oyatida. Keyin yana Tavba surasining 11-chi oyatida agar tavba qilishsa-da, namozini o'qishsa-da, zakotini ado qilishsa-da, ana shunda dindagi birodarlaring bo'ladi dedi. Ayni hadismikan? Ayni hadis o'zi mana Tavba surasining oyati ekan. Mana shu uslub dalil bilan dalilni quvvatlash, mana qarang bu bor bu. Sahobalar siyratlarida mana hozir hadis dalilini ayni shu Qur'onda bor deb Anas radhiyallohu anhu Qur'ondan topib keltiryaptilar. Shunga xuddi o'xshagan oyatni. Endi buni aytayotganimiz sababi, mana tafsir darsida shu uslubni biz qo'llayapmiz. Har darsda qo'llaymiz e'tibor qilsanglar. Bir darsni boshlasak masalan, o'sha darsda 5 ta oyat tafsir qilinishi kerak bo'lsa, shu 5 ta oyatga ayni o'xshagan boshqa oyatlar, suralardan boshqa oyatlarni olib kelib aytamiz. Kimdir aytayapti shunda, nima kerak shu narsa deydi. Bitta oyatni aytirlar ekan, boshqa oyatdan topib kelish deydi. Bu sahobalar uslubi bu. Ya'ni dalilni dalil bilan quvvatlash deyiladi. Dalilni dalil bilan quvvatlash. Hadisni Qur'on bilan quvvatlashgan, Qur'onni boshqa Qur'on bilan, ya'ni oyat bilan quvvatlashgan. 71-chi hadis. Endi bu hadisdan bizga maqsad nima bo'ldi bobimizga? Iymon qachon foyda berar ekan mana qarang, amal bilan. Chunki namoz va zakot amalmi? Namoz va zakot amal. Iymon mana amal bilan foyda berar ekan. Shundagina Alloh birodarlaring degan. Qalbim toza bo'lsa bo'ldi, birodarlaring ular demagan Alloh. 71-chi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illalloh va anni rasululloh va yuqimu ssalata va yu'tu zakata." Men odamlarga urush qilishga buyurildim, toki Allohdan o'zga haq ma'bud yo'q deb guvohlik bergunlariga qadar va meni Allohning rasuli ekanligimga guvohlik bergunlariga qadar dedilar. Va namozni qoyim qilgunlariga qadar va zakotni ado qilgunlariga qadar odamlarga urush qilishga buyurildim deganlar. Mana shu hadis dalilki, qiyomatga qadar jihod to'xtamaydi. Tushunyapsizmi? Bugungi kunda benamoz bormi yo'qmi? Menga ayting. Aytyapmizki, o'zbek xalqini 80% benamoz. Shuning uchun aytyapmiz, da'vat bilan to'g'rilagin deyapmiz. Yoki da'vat ham to'xtaganmi? Yoki boshqa kufr millatlariga hozirgi kunda urush yo'q deyapti. Chunki kelishuvlar bor kufr millati bilan deydi. Rasululloh sallam nima deyaptilar qarang? To namozini o'qimaguncha, zakotini ado qilmaguncha urush to'xtamaydi deganlar. Men urushaveraman odamlarga. Toki ular mana shu tavhidga yurib, namozini qoyim qilib, zakotini ado qilmaguncha deganlar. Ochiq dalil bu demokratiya. Xohlasam men musulmon bo'laman, xohlasam namoz o'qiyman, xohlasam o'qimayman. Pulim o'zimniki, xohlasam beraman, xohlasam bermayman degan gap yo'q bizda. Demokratiya botilligiga ochiq dalil mana bu narsa. Buyurilganman men deyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men buyurilganman desalar, kim buyurgan bo'ladi? Alloh. Sahobalar biz buyurildik desalar, Rasululloh. Tobiylar biz buyurildik desalar, sahobalar. Ko'rayapsizmi? Ha, bu buyruq bu. Rasululloh men buyurilganman deyaptilar. Odamlarga urush qilganga, urush qilishlikka, toki mana shu narsalarga ular guvohlik berganga qadar va qoyim qilganga qadar. Ha, hadisda biz bobimizga tegishli nuqtasi amal qilganga qadar jihod to'xtamaydi mana. Amal qilish kerak odamlar. Bizga ana musulmon emas, musulmon kerak. Musulmon bo'lib amal qilishni bilmay yuravergan odamlar emas. Bizga amal qilayotgan musulmon kerak. Bizga emas, u Allohning buyrug'i. Bizga bir tillik foydasi yo'q uni. Allohning buyrug'i shunaqa mana. Shuning uchun ham o'shanga qadar urush qilishlikka buyurilganmiz. Sen buyurildingmi? Rasululloh buyurildilar-ku desa, Rasululloh kim buyuradilar, buyuriladilar. Biz nimaga buyurilmaymiz? Allohning istagi shu yer yuzida. Endi shu hadisdan ulamolar aytganki, bu hadis bitta o'rindagina xoslanadi. Uki, masalan, ahli kitoblarga urush qilamizda, keyin ular bizni dinga kirib, namozini o'qib, zakotini berishga rozi bo'lmasa, bizni hukmimiz ostiga yashashlikka rozi bo'lishsa, ulardan jizya olsak, urushmaymiz endi ular bilan.
Lekin baribir o'sha jizyaga ko'nish uchun urushamiz. Hadis faqat shu nuqtaga xoslanadi. Yahudiylar, nasoniylar bilan ham urushmaymiz emas. Ular bilan ham urushamiz. Faqat boshqalar bilan urushimizdan ular bilan urushni farqi shuki, boshqalardan yo islomga kir yo o'l deb urushamiz. Mushriklar bilan ya'ni. Ammo yahudi nasoniylar bilan bo'lsa, uchinchi variant ham bor. Yo islomga kir, yo o'l, yo jizya berib yasha. Ana shunda qilib urushimlar, lekin urush to'xtamaydi ularga ham baribir ya'ni. Majusiylar ham qo'shgan ba'zi ulamolar bu nasoniy bilan yahudiylarga. Chunki ba'zi ulamolar majusiylarda ham asli o'zi dini bo'lgan degan, masalan, zardushtiylar ya'ni. Ularga ham urush qilinganda jizya olinish joiz zardushtlarga. 72-chi hadis Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu'dan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illalloh va anni rasululloh va yuqimus solat va tuzaka." Bu ham yuqoridagi rivoyat. Odamlarga urush qilishga buyurildim. Toki ular Allohdan o'ziga haq ma'budi yo'q deb guvohlik bergunlariga qadar, men Allohning rasuli ekanligimga guvohlik bergunlariga qadar va namozni qoyim qilib, zakotni ado qilganga qadar. Endi qarang, noqis fahm egalarida mana shunda bu hadislar haligi oyatga teskariga o'xshab ko'rinadi. Axir Alloh oyatda aytmadimi la ikroha fid-din deb? Dinda majburlash yo'q deb. A urushish bu majburlash emasmi deydi? Majburlash deb bugungi kunda esim buni fatvolarda aytiladi majburlash deb. Urib tepib bitta odam qalbidan istamasa ham xo'p bo'ldi men roziman sizlar nima desanglar shu deydi-yu. O'shangacha qo'ymaydi. Ana shu majburlash deydilar. Islomdan hech narsa yo'q. Aslida nima qilasizlar urush qilsanglar desa, biz majburlamayapmiz-ku qarang. Xohlasa islomga kir deyapmiz. To'g'rimi? Xohlamasang, yahudi bo'lib, nasoniy bo'lib yuraver. Jizya ber faqat deyapmiz. Ko'ryapsizmi? Majburlash emas bu. Bo'lmasam o'ldiramiz deyapmiz. Majburlash emas mana bu narsa. Qo'yib beryapmiz biz uni xohlasa dinda amal qilib yuraversin demaydik-ku buni. Ammo urush qilish u majburlash degani emas demak. Urush u majburlash emas. Ya'ni shu olish kerak shu gapni. Chunki bugungi kunda aytayapmiz-ku masalan, demokratik davlatlar, Yevropa, Amerika o'zini demokratik davlat deydi. Nimaga urush qilib yotdi boshqa mamlakatlarga borib, o'zini hukmini o'tkazib, demokratiyasiga zid bilmayapti-ku mana shu narsani. Chunki urush qilmasa bo'lmaydi, bilyapti. Unga urush qilishadi. Keyingi hadis 73-chi hadis. İkrima ibn Abbas radiyallahu anhu'dan keltiradilar anhuma va Jabir radiyallahu anhumadan keltiradilar. İkki sahobiyadan kelyapti demek. Ular aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sinfani min ummati laysa lahumā fil islami nasīb, ahlul irjā va ahlul qadar." Bu hadisni avval ham o'tdik. Ummatimdan ikki sinf borki, ikki toifa ya'ni. Ularga islomda nasiba yo'q. Murjiylar va qadariylar. Bular tushuntirdik. Murjiylar ya'ni qalbim tozalar. Qadariylar bo'lsa, qadarni inkor qiladigan. Alloh taqdirni bitgan bo'lsa zulm bo'lib qoladi-ku deb turib, qadarni inkor qilaveradiganlar. Qalbim tozalar kim dedik? Ya'ni qalbing toza bo'lsa bo'ldi, amal qilmasang ham hech narsa qilmaydi deydiganlar. Mana, bilib olsin mana. Islomda ularga nasiba yo'q. Qalbi toza bo'lsa ham ya'ni. 74-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan va Ibn Abbosdan bu ham. Ikkala sahobiy aytgan ekanlar. Al-iymon yazidu va yanqus. Iymon ziyoda va noqis bo'ladi. Mana bu ham muhaddislarning o'z uslubi mana shunaqa. Qanaqa muhaddisning kitobini olib qarang, o'sha sohada, ya'ni iymon ziyoda noqis bo'lish sohasiga alohida bitta bob ajratishadi. Chunki bu ahli raylarga teskari bu muhaddislar. Ahli raylar ya'ni xususan Abu Hanifa rahimahullohning mazhablarida iymon ziyoda noqis bo'lmaydi deyishadi-da. Shu uchun o'shalarga raddiya qilib muhaddislar mana shu gaplarni bot-bot keltirishadi kitoblarida. Sahobalardan keltiryapti ular. Iymon ziyoda bo'ladi, noqis bo'ladi. Endi ular nima deydi shuni? Bilmaydimi shular? Biladi. Ular buni ta'vil qiladi. Aytadiki, iymon nuri ziyoda bo'ladi deydi. Nima kerak endi shu gapga? Nuri degan joyini qo'shish. O'sha nuri degan joyini Abu Hurayra yoki Ibn Abboslar ham aytib qo'ysa bo'lmasmidi bor ekan shu joyi? Nima og'ir joyi bordi qo'shib qo'yishlikdi shuni? Yazidu nurul iymon va yanqusu nurul iymon deb qo'yishlik masalan. Nima kerak shuni qo'shib endi? Ular qo'shsin ham, biz qo'shmayapmiz shuni. Sahobalar aytgandek aytyapmiz. Nima yomon joyi bor? Nimaga bizni vahobiyga chiqaradi? Bitta Muhammad vahob aytgan bu gapni. Abu Hurayra ham aytgan ekan-ku. Ibn Abbos ham aytgan ekanlar-ku. Sahobalar ham. Muhaddislar keltiryapti buni, biz keltirmayapmiz. Demak bu kecha chiqqan gap emas bu. 75-hadis. Abu Dardo radhiyallohu anhu dan.
Al iman yazdad ve yanqus deganlar. İman ziyoda bo'ladi va noqis bo'ladi deganlar. Mana pastda keltiribdi. Bu sahobalardan, tobiinlardan, imomlardan biz bu mavzuni aslida usul e'tiqod ahli sunna val jamoa kitobida batafsil keltirdik. Shunchidan unaqangi to'liq sharhlab o'tmayapmiz. Eshitganlar bo'lsa, eshitgan, eshitmaganlar bo'lsa eshitsin. Ya'ni iymon ziyoda noqis bo'lishligi haqida alohida bitta boblar bor, yuzlagan rivoyatlarni keltirganlar bu yerda. Imom Lolikoyi. Mana Imom Buxoriyni keltirilyapti mana. Mingta olimga yo'liqdim deganlar har xil shaharlarda. Ularni birontasini ko'rmadim. Iymon so'z va amal ziyoda noqis bo'ladi deganda ixtilof qilganini. Hammalari bir ovozdan iymon ziyoda noqis bo'ladi deganlar. Mutakallimlar gina buni inkor qilgan. Ibn Hajar rahimahulloh aytganlar mana Fathul Bori kitobida. Mutakallimlar o'sha ashab royilar yoki falsafachilar. Endi ularni bu gaplari endi olinmaydi. Keyingi bob, yangi bob ekan bu. Shunda to'xtasak ham bo'ladi. Babun fil qadar. Qadar haqidagi bob. Inshaalloh keyingi darsda shu yangi bobdan davom ettiramiz. Alloh a'lam.